bugungi videomizda biz yana gastronry haqida gaplashamiz keling dastlab mana bu shaxs haqida qisqacha to'xtalib o'taman bu shaxs doktor jon snov uni hozirda deyarli hech kim eslamaydi tanimaydi ham lekin bir ming sakkiz yuzinchi yillarda londonda avj olgan bir kasallikning asosiy sababchisi nima ekanligini shu inson kashf qilgan o'sha paytda londonni qamrab olgan kasallikni sababchisi nima ekanligini aniqlash uchun bu jon sinov shahar kanalizatsiya quvurlari va chiqindilar saqlanadigan hududlarni nazoratga oladi va un, uning kuzatishlari natijasida bu kasallikning qo'zg'atuvchisi nima ekanligi aniqlanadi bu kasallik vabo edi uning asosiy sababchisi esa vabo vibrioni ekanligi aniqlandi albatta uning izlanishlari natijasi o'laroq vabo vibrioni ekanligi aniqlandi bu qo'zg'atuvchi bakteriya hisoblanadi o'sha paytda ko'plab davlatlar ko'plab rivojlanayotgan davlatlarda ko'plab rivojlanayotgan e'tibor qaratishingizni so'rayman rivojlanayotgan davlatlarda bakterial gastroenterit gastroenterit sababchisi hisoblangan eslatib o'taman bakterial gastroenterit asosiy simptomlari diareya dehidratatsiya qayt qilish va isitma vabo vibrionda ham xuddi shu holatlar ro'y bergan lekin ba'zi bir simptomlari bakterial infeksiyanikidan boshqacharoq kechgan e'tibor qarating bakterial gastroenterit rivojlanayotgan davlatlarda keling mana bu yerda simptomlarini yozib qo'yamiz diareya degidratatsiya bu asorat sifatida rivojlanadi suvsizlanish holati diareya holati odatda bakterial gastroenteritda qonli diareya kuzatiladi lekin vabo vibroni natijasida yuzaga kelgan gastroenteritda esa suvli diareya rivojlangan keling yuqoriga yozib qo'yamiz suvli diareya de degidratatsiya holati ham shunga monand ravishda juda ham yuqori darajada namoyon bo'lgan Alsan, bir necha kun ichida bemor o'n yigirma litrgacha suv yo'qotgan o'n yigirma litr buni ko'z oldingizga keltirish juda ham oson bir chelak suv taxminan o'n litr chiqadi mana shu chelakdan demak ikkitasi bu holatni izohlashi mumkin endi mana bu suvli diareyaning asosiy xususiyati ya'ni tashqi ko'rinishidan guruch yuvindisini eslatgan tasavvur qiling guruchni biz suvda yuvganimizda mana shu suvning ko'rinishi vabo vibrioni natijasida yuzaga kelgan diareya holatini eslatgan bu holatning ya'ni vabo vibrionining tarqalishiga asosiy sabab yomon holatdagi sanitariya keling mana bu yerda yozib qo'yamiz yomon holatdagi sanitariya shu sababli vabo vibrioni osonlik bilan suv orqali yoki ozuqa mahsulotlari orqali organizmga tushib oladi keling shu holatni batafsil ko'rib chiqamiz buning uchun bu tasvirlar bizga kerak emas mana bu yerda ichak bo'shlig'ining yoki ichak devorining tasvirini namoyon qildim mana bu yer bo'shliq bu esa ichak devori mana bu yerda eng yuza qavatda epiteliy hujayralari joylashgan bu epiteliy aytib o'tishim kerakki nega darhol a, men ingichka ichak devor qismini tasvirlab oldim bu ingichka ichak devor qismi sababi aynan mana shu yerda vabo vibrioni shilliq qavatdagi epiteliy hujralarni jarohatlay boshlaydi aynan mana shu yerda uning faoliyati patogen xususiyatlari namoyon bo'ladi oshqozon ichak sistemasi aslida bizni tashqi muhitdan himoya qiladigan baryer bor birinchi navbatda oshqozondagi kislotali muhit bu bakteriyani osonlik bilan o'ldira oladi bu bakteriyaga bu muhitdan o'ta olish uchun himoya qobig'i zarur mana shu himoya qobig'ini bir nechta vibrionlar koloniya hosil qilib kichik kichik koloniyalarni hosil qilib va o'zlari ekzo ishlab chiqara boshlaydi bu ekzo kichik koloniyalarni tashqi muhitdan himoya qilish uchun kerak oshqozonning kislotali muhiti aynan mana shu ekzo ichidagi vibrionlarni o'ldira olmaydi shu orqali vibrion ingichka ichakka tushib oladi va u yerda koloniyasi parchalanib har bitta vibrion enterositlarni jarohatlay boshlaydi keling uh, mana bu yerda bir enterosidni tasvirlaymiz mana bu enterositning demak ichak shilliq qavatidagi entrosid hujayrasi mana bu yerda esa vibrion vibrionning ko'rinishi bu uning xifchini bu tanasi vibrion koloniyasidan chiqqandan so'ng enterositning oldiga kelib olinib va taksinlar ishlab chiqara boshlaydi bu taksinlar enterosid ichiga kirgandan so'ng hujara ichidagi ionlarni tashqariga chiqarib yuboradi bu ionlar natriy kaliy shuningdek suv molekulasini ham va xlor ioni gidrokarbonat ioni bularning hammasini hujayradan tashqariga chiqarib yuboradi buning natijasida mana bu ionlar bilan birgalikda suv ham bizning tanamizdan chiqib ketadi mana bu bo'shliqqa bu bo'shliq esa lyumen deb ataladi lyumin eslatib o'taman ingichka ichakning e bo'shliq qismi ichakning e mana bu bo'shliq qismi lyumen deb ataladi luminga mana bu uh, ionlarning chiqib ketishi va suvning ham chiqib ketishi natijasida biz yuqorida aytib o'tganimiz diareya holati va degidratatsiya holatlari judayam kuchli namoyon bo'ladi uh, bu holatni yana bir narsaga o'xshatishimiz mumkin vibrion xuddiki enterositni siqib uning suvini ajratib oladigan holatga qiyoslashimiz mumkin shuning natijasida biz bizning organizmimiz tashqi muhitdan tushadigan ovqat bilan birga tushadigan suvni ham so'rmasdan o'zidagi bor suvni tashqi muhitga chiqarib yuboradi va bu holat og'ir suvsizlanishga duchor qiladi bemorni mana shu holat aniqlangandan so'ng biz darhol bemorni shifokor qabuliga yuboramiz va shifokor qabulida bo'lgan bemor axlat analizini topshirishi kerak bo'ladi bu tasvirlarni olib qo'yamiz endi shifoker qabulga kelgan bemor axlat namunasi topshiradi najas namunasi biz bunda aniqlashimiz mumkin vabo vibrionini va u ajratgan taksinlarni biz mana shu toksinlarni aniqlab ham babo vibrioni borligini bilishimiz mumkin organizmda tashxis qo'yilgandan so'ng darhol bemorga regetratatsiya terapiyasi olib boriladi ya'ni suv miqdorini qayta tiklashimiz zarur buning uchun bemorga suv ichirish ko'p miqdorda albatta chunki yuqorida aytib o'tgan edim o'n yigirma litrgacha bemor suv yo'qotadi mana shu suv miqdorini tiklashimiz e, su uchun nafaqat suv ichirishimiz chunki bemor holati juda judayam og'ir holatda bo'ladi shuningdek e, parenteral yo'l bilan ham parenteral yo'l bilan suyuqlik yuboriladi bundan tashqari antibiotik ham beriladi biz yuqorida aytib o'tgandek bu vibrion bakteriyadir antibiotik bu holatni yengillashtirishi mumkin vibronlarga qarshi antibiotikni qo'llashimiz bu holatni yengilroq kechishini ta'minlashi mumkin shuningdek hozirgi kunda bu holatni oldini olishimiz uchun albatta sanitariya holatlariga juda ham katta e'tibor qaratishimiz kerak ya'ni shaxsiy gigiyena qoidalari biz ichadigan ichimlik suvlarimizni toza holatda saqlashimiz ovqatlan mahsulotlarimizni albatta yaxshi pishirgan bo'lishimiz zarur shuningdek hozirgi kunda bu vibrionga qarshi bu vibrionga qarshi vaksinatsiya choralari ko'rilgan demak emlashda biz vibrionlar saqlagan vaksinani sog'lom insonlarga yuboriladi va vaksina tarkibidagi chala yoki o'lgan bakteriyalarga qarshi chala o'lgan yoki o'lgan bakteriyalarga qarshi organizmning immun tizim hujayralari faollashadi mana bu yerda ko'rib tursiz vibrion va unga qarshi immun tizim hujayralari faollashdi buning natijasida organizm antitanalar ishlab chiqaradi va bu antitanalar doimiy ravishda organizmda saqlanadi qachonki organizmimizga tushgan vibrion ko'payishni boshlaganda bu antitanalar uning darhol o'limiga sababchi bo'ladi va shu orqali biz bu bakteriyadan vaqtida qutulamiz va bu holatni oldini olgan bo'lamiz